Tabriklarman. Bugun oktyabr oyidagi sizlarni navbatdagi tabriklar bilan uchrashuvimiz belgilangan kuni. Yil davomida shu muntazam ravishda oyda 3-4 marta tabriklar bilan uchrashuv qilamiz. Bundan maqsad shu aholini daromadini oshirish, ularni ishsizlarni ish bilan band qilish hamda shu o'zini oilaviy daromadini ko'paytirish maqsadida o'zlarimizdan berilgan imtiyozli resurslar, kreditlar boshqasi bo'yicha biza qisqacha tushuncha berib o'tamiz. Agar sizlarga qiziqtirgan savollarimiz bo'lsa, shundan foydalanish imkoniyatingiz bo'lsa, istagingiz bo'lsa, keyin murojaat qilsangizlar, biza yozib olaveramiz. Bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentini 2024 yil 312 sonli qarori chiqqan bo'lib, bu yerda yuridik shaxslarga, faqat yuridik mijozlarni oxirgi bir yilda faoliyat ko'rsatib kelgan va u o'zini aylanmasida mavjud bo'lsa, shularga 7 yilgacha 2 yillik imtiyoz davri bilan 20%dan kredit ajratish belgilangan. Bular asosan kichik biznes sohasini rivojlantirish, ya'ni ishlab chiqarish, chorvachilik bo'lsin, qishloq xo'jalik sohasi bo'lsin, xizmat ko'rsatish sohasi bo'lsin, asosiy maqsadli bo'lishi kerak. Shu uskuna qiladimi, ishlab chiqarish bo'lsa, masalan, shu ishlab chiqarishni yana hozirgi yo'lga qo'yilgan nelar ko'p yo'nalishlar, kavish, шлакоблок chiqaryaptilar, mana shu yo'nalishlarni bersak bo'ladi. Undan tashqari xizmat ko'rsatish sohalari ham bor, yetkazib berish, boshqa qilish. Bu yerda yana mototransport olib ham xizmat qilishi mumkin yo bo'lmasa umumiy ovqatlanish qilib, fast food nelarni pishirib yetkazib berish xizmatlari ham bo'lsa ham bo'ladi. Ularni asosan shu pechkasi, boshqasi, shu jihozlashini ishlasak bo'ladi. Bu endi asosan yuridik shaxslar deb belgilangan 312 sonli qarorda. Bu o'zi tartibi 24-yilda chiqqan vaqtida yuridik shaxs sifatida bir yil mobaynida faoliyat ko'rsatgan bo'lsa deyilgan, lekin buna 2025-yili yana prezidentimiz qo'shimcha qaror imzolandi. Bu yerda oilaviy tadbirkorlik yo'nalishida agar kredit olib foydalangan bo'lsa, ya'ni uni maqsadli qilib ishlatgan bo'lsa, masalan, chorvachilik qildimi yo bo'lmasa parrandachilikmi, tikuvchilikmi sohasidan foydalanib, masalan, 33 milliongacha mahalladan berildi, ko'pchilik xabaringiz bor, hokim yordamchisi orqali berildi bu kreditlar 18%. Shu kreditni olib foydalanib, maqsadli ishlatgan bo'lsa, bu yuridik shaxs sifatida yangidan tashkil etsa ham, bu odamga yana 100 million so'mgacha shu 312 sonli qarorimizdan kredit bersak bo'ladi. Bu yerda faqat 100 million so'mgacha garovsiz bo'ladi. 100 million so'mdan oshgani, maksimum eng ko'p miqdori 300 million so'mgacha, ya'ni mol mulk garov asosida beriladi. Ya'ni masalan, 100 million so'mdan oshgan qismi 150 million yoki 200 million kredit olaman desa, bu ya'ni 200 milliondan garov emas, 100 milliondan garov qilib beradi. 100 millionni garovsiz hisoblanadi, tushundingizmi? Oddiy shu qolgan qismida garov qilib beradi, eng ko'p miqdori 300 million. Bu faqat yuridik shaxslar edi. Endi shuni jismoniy shaxslarga beriladigan kreditimiz bor. O'zimizni mahalladan berib turgan 33 million so'mlik kreditlar 18%dan 3 yilgacha beriladi. Undan tashqari bankimizdan 25%dan bizada mahalla loyihasi degan kreditimiz bor. Bunga faqat ishsizlarga beriladi. Bu ishli odam bo'lsa mumkin emas, oxirgi 2 oyda daromad olgan bo'lishi kerak, ish haqi tushmagan bo'lishi kerak, ya'ni ishsiz. Bu faqat o'zidan o'zini o'zi band qilib beradi va oldin, undan oldin kredit tarifi buzilmagan bo'lishi kerak, ya'ni kreditni olib vaqtida yopib yoki olmagan bo'lsam narsa yo'q, lekin tarifni buzmagan bo'lsa, bu faqat kafil bo'lsa, 50 million so'mgacha o'zini qarz yuki hisoblanadi. Где то 2-2,5 million so'm atrofida chiqsa, 4,8 million, 5 million atrofidagi kafili bo'lsa, buna 50 million so'mgacha kredit ajratsak bo'ladi 25%dan 5 yil, 2 yillik imtiyoz davri bilan. Mana shu maqsadli bo'ladi. Shu tadbirkorlikni jismoniy shaxsni xohlagan turidan foydalansangiz bo'ladi. Bu yerda chorvachilik, yana aytgandek, yana tikuvchilik bo'lsin, parranda bo'lsin, pishiriqchilik, xizmat ko'rsatish sohasi ko'p. Endi bu narsa tadbirkorlikni yo'li ko'p, lekin bu yer faqat maqsadsiz bo'lmasa bo'ldi. Bu degani, maqsadsiz degani bir plastikni tashlab bergandan keyin shu olinishi kerak bo'lgan mahsulotni olib foydalanishlaringiz kerak. Masalan, mol deb, chorvachilikni qilaman deb turib ko'rsatgan bo'lsangiz, shu yo'nalishdagi siz uyingizda shu ikkitami yoki uchta mol ko'rsatilgan bo'lsa, shuni olib boqib foydalanishingiz kerak. Endi buni yana qo'shimcha qisqaroq narsa bor. Bu biznesga. Ko'mak degan mahsulotimiz, bu 17 million so'mgacha beriladi. Buni faqat bundan farqi, buni kafilsiz ham bersak bo'ladi sug'urta bilan. Lekin buni muddati 4 yil, 6 oylik imtiyozli davr bilan beriladi. Bu ham 25. Murojaatingiz bo'lsa aytsangiz, mahalla, familiya, adresini aytsangiz, men yozib ketaverman. Yana qo'shimcha yo boshqa yana qiziqtirgan turgan savollaringiz bo'lsa aytaverasiz, bemalol bo'lib. Mahalladan, mahallada yashaydigan chizi bor, masalan, firmamiz bor. Polvon mumkin. Ha, polvon. Kim dedingiz? Haydar Rashod degan. Haydar Rashod. 100 million o'tkazish kerak savol bo'yicha. Chorvachilik, ha? Oldindan faoliyat ko'rsatadimi bu Haydar Rashod emchizimiz yo bo'lmasa yangimi? Yangi. Yangi firma. Bu rahbari kim? Rahbar o'zim. Bizingiz, oldin oilaviy tadbirkorlik faoliyat kreditidan foydalangan bo'lishingiz kerak. Agar oldin foydalangan bo'lsangiz, yangi bo'lsa bersak bo'ladi. Ya'ni tushuntirib o'tdim, qarang. Foydalangan. Foydalangan bo'lsa, unda endi hech qanday masala bo'lmaydi. Yangi korxona ochilib, agar garovingiz bo'lsa 300 millioncha olishingiz mumkin, garovingiz bo'lmasa shu 100 million so'mgacha olsangiz, bemalol bersak bo'ladi. Rahmat, yana kim? Qizilobod. Shapqalami? Chorvachilik bo'yicha 100 million. Boqish imkoniyati bor, to'g'rimi? Bu chorvachilikda ozgina shu tanitib, o'zingizni shu yerda uyda bo'lsin yo bo'lmasa boshqa bir shaxsning nomida bo'lsam, mol boqish uchun molxona deydi o'zamiz. Shunday sharoit bo'lishi kerak, tomorqa bo'lishi kerak, boqish imkoniyati bo'lsa, ya'ni oilaviy tadbirkorlikdan foydalangan bo'lsa, yangi ochilganmi bu? Yo'q, bu yerda ko'rib chiqib, jismoniy shaxs bo'lishi mumkin, aytdimku, o'zini band qilgan holda 50 million so'mdagi mahsulot. Oltinvoha mahallasidan Nurjonova Kamila. Oltinvoha. Nurjonova Kamila. Tikuvchilik uchun 50 million. Tikuvchilik qilish uchun mashina olasizmi? 50 million so'm. O'zingiz avval ishlab ko'rganmisiz? Shu tikuvchilik bilasizmi? Bu yerda o'quv markazida o'qiganmisiz Oltinvohada? O'zindami yo boshqa yerda o'qiganmisiz? Shu yerda yo mahallasida tashkil etilgan markazida o'qiganmisiz tikuvchilikni? Kafilingiz bor, qarang. Bor, ana kafil. Kafillik bilan bo'ladi. Bo'ldi, rahmat. Yana kim? Allayeva Zaynab, Jizzax mahallasidan. Chorvachilik faoliyati bo'yicha 50 million so'mlik kredit. Nizamsiz fiyla. Kafil bormi? Shuni aytganimdek, agar o'zingiz olgan bo'lsangiz, 23%dan 5 yil 2 yil imtiyozlar bilan bersa bo'ladi. Rahmat. Menda savol. Marif Umid, avtotransportni ta'mirlash uchun, ustaxona ochish uchun kredit olgan 60 millionlik. Keyin nechta imtiyozlarni ish o'rni yaratsam, keyin shogird qilaman, shogird olsam, shuni imtiyozlari nelar bo'lsa, shuni desangiz. Avtotexnik tashlash uchun, to'g'rimi? Men endi 60 million so'm olyapman dedingizlar, qaysi yo'nalishda qilasizlar? U agar mahalla loyihasi jismoniy shaxs bo'lib o'tgan bo'lsangiz 50 million so'mgacha. 60 million berolmaymiz. Eng katta miqdor 50 million so'm. Yuridik shaxs sifatida o'tgan bo'lsangiz yo bo'lmasa oldindan aytgan oilaviy tadbirkorlikdan kredit olib yopgan bo'lsangizlar, unda faqat tadbirkor yo bo'lmasa oilaviy korxona narsa cheklangan jamiyat ochsangizlar 60 million 100 million so'm ochsangiz залог siz aytdim 100 million so'm mashinasini girov bilan berishingiz mumkin. Lekin avtotexnik uchun jismoniy shaxs sifatida o'tadigan bo'lsangizlar faqat o'zingizni band qilib 50 million so'm ajratgan bo'lasiz. 5 yil 2 yillik imtiyoz davri bilan agar o'zingiz oldingizga oladigan bo'lsangizlar u 25%dan bo'ladi. Agar yana bir sharti bor, aytganimdek 30 yoshga to'lmagan bo'lsangizlar undan keyin o'rganib ko'riladi. U holatda ham yani 60-70 million bersa bo'ladi. Lekin haqiqatdan shu loyihani qilaman desangizlar u bemalol hozir chiqqandan keyin ham aytsangizlar ko'rib aytib berishingiz mumkin agar shunday tushsa. Mahalla bo'yicha. Uni o'zini shartlari bor-da, yoshlar ajratadigan 60 sonli qaror bo'yicha o'zini shartlari bor. Bundan qilsa bo'ladi. Yaxshi. Yana kimlar bor? Boshqa yo'qmi? Yana agar shu ozroq eshitganda aytgan bo'lishingiz mumkin, oila a'zolaringiz, tanish bilishlaringiz shu yo'nalishlar bo'yicha kredit olaman desa bemalol bankimizga murojaat etaverasizlar. Yaxshi.